jamoadan vaziyatlar yaratdi. Lekin Mikrosda kutgan gol bugun bo'lmadi. O'sha uchun Telegrafda ostida desagan bo'ladi-yu, lekin bugungi o'yindan jamoamning o'yinidan uncha ko'nglim to'lmadi. Nimaga desangiz, bu barcha ruhiy tarafdan jamoa qaytadigandir bosim bilan harakat qilganday bo'ldi menimcha. Bu bizani o'sha o'z o'yinimizni ko'rsatishga ozgina xalaqit qildi. Aha, savollar. Egizo. Hozir bosim haqida gapirdingiz-ku. Mavsum boshidan odatda dastlabki bosim kuzatilmasdi, lekin bu bosimni sababi balki bu jamoani oldiga chempionlik vazifasi qo'yilgani bilan bog'liqdir. Yo'q, bu chempionlik bilan emas. Biz bog'da yigitlar bilan gaplashganmiz. Chempionlik vazifasi qo'yilish bu yaxshi. Bu yigitlarni bizga xursand qilyapti. Chunki shunaqa vaqtlar bo'lgan edi, jamoa oldiga hech qanaqa vazifa yuklatilmagan. Yaxshi ishtirok etish haqida gapirdik. Bundan juda ham xursandmiz. Bu jamoamizga bo'lgan e'tibor, futbolchilarga bo'lgan e'tibor. Bugungi bosimda harakat qilganimiz yigitlar juda ham bugun g'alaba qilishni xohladi. Biz buni ko'proq kutgan edik, balki o'sha narsa o'sha ruhiy tayyorgarlik sal oshgandir. O'sha uchun ba'zi bir epizodlarda yigitlarimda buni ko'rdim, bosim bilan harakat qildi. U oldimizda qo'yilgan maqsad bunga bugungi o'yinga hech qanaqa aloqasi yo'q, chunki hali endi start berildi chempionatga. Bu bosim faqat mavsum oxiriga kelib ta'sir qilishi mumkin. Hozir bu narsani ta'sir yo'q. Savollar, nomi? Biz bilamiz, Nasafda doim to'pni qo'zib chiqib turadigan jamoa bo'ladi va doim qisqa paslar bilan o'ynaydigan jamoada sizda jamoa. Lekin bugun birinchi bir ayniqsa birinchi bo'limni ko'rdik. Buni aksini to'p vaqti bo'ldi, va siz hujum qilgan jamoada o'sha Nasaf uzatmalar bilan berishga harakat qildi. Bu nima bilan bog'liq bo'ldi bu vaziyat? Bu Nasafga o'xshamaydigan uslub bo'ldi-da bugun. İkinci savolim Abdulvohid Ne'matovga bog'liq. Birinchi bo'limda juda ko'p braklar bo'ldi. İkinci bo'limda esa pachti uzatma bermadi. Bu birinchi bo'limdan so'ng siz alohida bilan suhbat qurgani bilan bog'liqmi? Suhbat bo'ldi ma'lumot. Buni birinchi savolingizga kelsak, bugun bizda o'yinga tayyorgarligimiz ham shundan iborat ediki, ko'proq himoyaga qaratib sxemamizni ko'proq himoyalangan qilgan edik. O'shani talab qilgan edik. O'sha uchun balki o'sha nazorat to'pni nazorat qilish bu asosiy vazifamiz emas edi. O'zingiz ikkinchi savolingizga o'zingiz ham javob berdingiz. Faqat vaqtda emas, boshqa o'yinchilarimizda ham ko'p braklar bo'ldi. Chunki oyog'i juda zo'r o'ynaydigan buni biz vaqt bilan o'sha yechimxonasida ham vaqtida gapirdik. Bu ham o'sha ruhiyatga bog'liq bo'lsa kerak. Ba'zi qayerlardir shoshildi, xatoga yo'l qo'ydi. Undan tashqari hozir to'pni nazorat haqida so'radingiz. Agar birinchi to'plarni yaxshi boshlab bermasangiz, nazorat qilish qiyin. Chunki Paxtakor jamoasi bilasizlar, to'pni yaxshi nazorat qildi, biz ularga imkoniyat yaratib berdik. O'sha uchun Paxtakor bugun ba'zi bir vaziyatlarda to'pni nazoratda bizdan yaxshiroq o'ynadi. O'sha uchun o'zimizni xatolarimiz evaziga Paxtakor ko'proq to'pga egalik qildi. Egzak. Ruzqul aka, baribir biz xohlaymizmi yo'qmi, legionerlardan ko'p narsa kutiladi-da. Lekin Nasafga kelayotgan oxirgi yillardagi legionerlarga baribir ko'p jamoalarda stabillik yetishmayapti. Masalan, Osiyo Chempionlar Ligasida legionerlarni o'rni bilinmadi. Birinchi turda davomida tasdiq bilan harakatlari bilan qutqarib qo'yildi. Mana yana bugun ma'lum shu ichida ham boshqa futbol legionerlarda ham hech narsa aytarli o'xshamadi. Stabillik yetishmasligi nima sabab bo'lyapti? Bu jamoa agar umumiy qilib olganda, agar jamoani o'yin yaxshi ketmasa, bu hammaga ta'sir qiladigan narsa. Lekin biz bilamiz, jamoaga taklif qilgan legionerlarimizga yordami tegan. O'tgan o'yinda ular o'z vazifasi ko'rsatilgan, yuklatilgan vazifasini yaxshi bajarishgandi. Lekin bu yil bugungi o'yinda balki o'sha himoyaviy taktikani tanlaganimiz bunga sal ta'sir qilgandir. Lekin biz ochiq futbol taklif qila olmasdik, chunki oxirgi o'yinlarda ko'ryapsizlar, pasti bir tarkib bilan o'ynayapmiz. O'sha uchun ba'zi bir o'yinchilarimizda o'sha ozgina yengillik yo'qdir. Buni bugun o'yinda ham ko'rdik. O'sha narsalar menimcha sabab bo'ldi. Legionerlarimizga albatta, biz hali o'yinlarimiz ko'p, o'ylaymanki, bularni yordami tegadi. Lekin legionerlarni
hozir aytdingiz, ko'p yordam berish bermayapti degan fikrlarni bildirdingiz, lekin esdan chiqarmanglar, ko'p o'ylarimizda legionerlar hal qilgan joylari ham bor. O'sha uchun umumiy qilib oladigan bo'lsak, bizda legionerlar ishonchini har doim oqlagan, undan keyin ham unga ishonamiz. Assalomu Bugun nazarim, mening shaxsiy fikrim, jismoniy jihatdan faqat ko'rib yutqizdi. Yani siz qanday fikr bildirgan bo'lsangiz, 90 daqiqada o'yin 90-chi minut davom etganda, faqat bo'ldi bugun bittagina zamin bo'ldi, shunda ham futbolchilar qancha svejiy ko'ringan bo'ldi. Savolingizga bilmadim qanday qo'shilishdi, chunki biz oxirida biz ko'proq hujum qildik menimcha. Agar o'yinga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, jismoniy tayyorgarlik Paxtakor ba'zi bir qarshi hujumlarga chiqdi, lekin jismoniy tayyorgarlik bo'yicha hech qanday muammolar yo'qligi ko'rinmoqda. Bundan tashqari biz Paxtakorga nisbatan ko'proq o'yin ham o'tkazdik. Buni ham hisobga olish kerak. Lekin oxirida menimcha agar yana bir o'yinni ko'rib chiqib xulosa qilishimiz mumkin, lekin biz ko'proq hujumga e'tibor qaratdik, yo'q hujum qildik. Paxtakor yaxshi himoyalanib va bir ikki marta qarshi hujumlarga yaxshi chiqdi. O'sha uchun jismoniy tayyorgarligimizda ham men o'ylaymanki muammo bo'lmaydi. Masalan, endi nasab bugun o'yinga qarasak, ikki xil o'yinni ko'rdik. Birinchi taymda juda ko'p ehtiyotkorlik, juda sekin o'ynash bu Paxtakorda yosh o'yinchilarga ikkinchi taymda kuch bag'ishlagandek bo'ldi. Menimcha, bu ehtiyotkorlikda sababi qanday izohlaysiz? Ну, Paxtakor jamoasini ham hurmat qilish kerak. Ehtiyotkorlikka berilmay yutqizib qo'yishingiz ham mumkin. Bu narsa futbolda bo'ladigan narsa. Lekin Paxtakor jamoasini hozir da 2-3 ta yoshlar o'ynayapti-yu, lekin bu jamoada mahoratli o'yinchilar hali bor, qolgan. Bu haqida kecha ham gapirganimda Paxtakorni hisobdan chiqarib bo'lmaydi. Paxtakorda yosh o'yinchilarni bori ham Paxtakorda yosh o'yinchilarni oddiy o'yinchilarni ayirmaydi. Paxtakorda yaxshi o'yinchilar, yosh o'yinchilar har doim chiqqan bo'ladi. Ularda ham tajriba yetmasligi mumkin, lekin yaxshi o'yinchiligi uni ko'rinmoqda. O'sha uchun men o'ylaymanki, o'sha o'zidan ta'kidladi, ikki xil bo'ldi. Boya aytdik, bu savolga qisman javob berdik. O'sha ozgina bosimda harakat qilgan yoki o'sha xatolar bizga tashabbusni Paxtakorga berib qo'yganimiz bo'ldi. Ikkinchi bo'limda buni o'zgartirishga harakat qildik, lekin hujumda oxirgi pasni berishda, oxirgi zarbani berishda ozgina yigitlarda o'sha sovuqqonlik yetishmadi. Rahmat.